Судьялар, қошемет. Қайсы балуан бұл? Манас Ниязов. Манас, тоқтатсын, Манас. Тұр, есепті, есепті. Туғандар, биздин сыймыктуу жака жөн тур, тур, ким баштырабы? Жата бер, түш жерге. Аталбай, аталбай ешкім. Туғандар, жакшы бир кол чаап коелу. Кыргызды дүйнөгө тааныткан балбандарыбыз, балбаныбыз Ниязов Манаска бир кол чаап коелу. Манас Ниязов, азамат Манас, оомалуу жигит, жылдызы жанган жигит, кайсы жерде болбосун намыска жараган жигит Манас. Манаска бир пай. Манас ат ким экен? Шералыны саяткер Камал агабыздын 77 деген аты менен Ниязов Манас бир тайга алып келди. Манас, Манас дегендер, бир кол чаап коюңуздар. Манас дегендер. Манас бир тай. Шакалабыздын балдарынан, жалпы эле ааматтардан таркаганга Манас таркаган.